Alo, tez yordammi? Man nimaga qimirlamayapman? Nafas olmayapti, og'zidan ko'pik kelyapti. Tez yordam kimga? To'xtang aka, biz o'zimiz yetib boramiz. Xo'pmi, kelib o'tirmanglar. Bo'pti. Ko'tar, aka. Qaqa ko'taradi? Ey! Soppa sog' o'lgan bo'lishi mumkin emas. Iltimos, Bular nimaga больница ga olib keldingiz? Ey, kimdir menga tushuntirib beradimi? Aka! Vrachga menga tushuntirib ber. Nimaga unaqa qarading? Ey, tushuntirib berdyapman senga. Nimaga? Nimaga unaqa qildi? Ey, ey, ey! Son. Voy. Nimaga mendan jirkanyapsanmi? Ey, ey, suv nimaga qaynoq kuydiryapti? Siz kimlari bo'lasiz? Akasiman, domla. Ha, Alloh rahmat qilsin. Mabodo qarindosh urug', Man oshna o'lganim yo'q. og'ayni, qo'ni qo'shnilar ichida oldi berdilari bo'lsa, omonatlari bo'lsa, guvoh isbotlar bilan, hujjat bilan so'rab kelishsa, ado qilasiz. Tushunmadim. Bir savolim bor edi. Hop. Domla, ukam shu adashib bir narsa chakib yuragi to'xtab qolibdi. Savol javobi qanaqa bo'ladi? Alloh rahmat qilsin. Nima? Endi Xudoga havola. Savol javoblar ozgina og'ir bo'ladi. Xudo sabr bersin.